Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Jasur 24 nafar o'quvchining har biri uchun belgilangan vaqtli reaksiya o'yini va xotira o'yinini tugatishga qancha vaqt ketgani haqidagi tasodifiy ma'lumotlar tanlamasini oldi. U o'yinlarga ketgan vaqt orasida musbat chiziqli bog'liqlik borligini payqadi. Quyida kompyuter tomonidan tanlanma ma'lumotlar asosida chiqarilgan natijalar keltirilgan. Shunday qilib, bizda reaksiya vaqti va xotira vaqti bo'yicha hisoblangan ba'zi statistik ma'lumotlar mavjud. Bu ma'lumotlar esa kompyuter yordamida olingan. Xulosa chiqarish uchun barcha shartlar bajarilgan deb faraz qiling. Bosh to'plam burchak koeffitsienti 0 ga tengligini ko'rsatuvchi 0-chi gipotezani tekshirish uchun qo'llaniladigan statistik kriteriy qiymatini toping. Keling, endi nima bo'layotganligini tushunganligimizga ishonch hosil qilaylik. Birinchi, umumiy populyatsiya haqida o'ylab ko'ramiz. Ya'ni umumiy populyatsiya haqida o'ylab ko'ramiz. Populyatsiya. Umumiy aholi. Shunday qilib, populyatsiyada ba'zi haqiqiy chiziqli munosabat bo'lishi mumkin. Ya'ni biz buning uchun ushbu koordinata tekisligini tasvirlab olamiz. Va bizda, demak, bizning x o'qimizda reaksiya vaqti bo'ladi. Demak, bu yerda reaksiya vaqti bo'ladi va y o'qda esa bizda xotira vaqti bor deb tasavvur qiling. Agar biz har bir mumkin bo'lgan ma'lumot nuqtasini chiza olsak, ya'ni bizda bu yerda juda ko'plab nuqtalar va u cheksiz bo'lishi mumkin, ko'rayotganingizdek. Shuning uchun buni qilish juda qiyin bo'lishi mumkin. Endi faraz qilaylik, bu yerda ijobiy chiziqli munosabat bor, ya'ni taxminan shu ko'rinishga ega ijobiy chiziqli munosabat bor. Ya'ni shunday. Va bu yerdagi regressiya chizig'i formulasi, demak, bizga berilgan. U teng bo'ladi y chiziqcha teng, bu yerda bizda, demak, umumiy populyatsiya bo'lganligi uchun a emas, balki alfa deymiz, b emas, balki beta x deb yozib qo'yamiz. Biz bu yerda reaksiya vaqti va xotira vaqti o'rtasidagi chiziqli bog'liqlik nima ekanligini bilmaymiz, ammo biz buni baholashga harakat qilishimiz mumkin. Shunday qilib, Jasur 24 ta namuna oldi, ya'ni bu yerda u 24 ta namuna oldi. 24 ta namuna nuqtalari bor. Namuna nuqtalari bor. Namuna nuqtasi bor. Va endi biz uni koordinata tekisligida tasvirlaymiz. Ya'ni biz ikkinchi, demak, koordinata tekisligini chizib olamiz. Ushbu y o'qi hamda x o'qidan iborat bo'lgan va ana endi biz uni tasvirlaymiz. Ya'ni 20 ta nuqtani chizib o'tishimiz kerak. Bizda bu y o'qlari va bu esa x o'qlari. Endi 20 ta nuqtani tasvirlaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ta deylik. Endi esa keling, nuqta va chiziq orasidagi kvadrat masofani imkon qadar minimallashtiradigan regressiya chizig'ini chizib olamiz. U taxminan shu ko'rinishda bo'ladi, ya'ni shu ko'rinishda, demak, bo'lar ekan. Va uning regressiya tenglamasini yozib qo'yamiz. Bu, demak, qanday bo'ladi? Buning regressiya tenglamasi y chiziqcha teng bo'ladi a plus bx bo'lar ekan. Ya'ni bu yerda b ayrilgan betani baholashga urinayotgan statistik qiymat hisoblanadi. Endi biz ushbu ma'lumot nuqtalarini kompyuterga kiritganimizda, bu yerda biz a va b qiymatini oldik. Ya'ni bu yerda bizda, demak, a qiymati teng bo'ldi 27 butun, demak, 1000 dan 200 ga yoki 27 butun 10 dan 2 ga teng bo'ldi. Va bu esa bizda kofein, demak, o'zgaruvchisi bizda 14.686, bu bizga b ni beradi. Ya'ni a bu bizda y kesmani ifodalaydi, ya'ni ushbu, demak, kesmani bildiradi. B esa bizda burchak koeffitsientini berar ekan, ya'ni ushbu regressiya tenglamasida.
Va endi biz taxminiy statistikani amalga oshirayotganda biz farazlarni hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni endi nol gipoteza hamda ushbu, demak, muqobil gipotezalarni o'rnatib olamiz. Bizda, demak, bu yerda nol gipotezamiz teng bo'ladi. Demak, nol gipotezani o'rnatib olamiz. Va nol gipoteza bizda haqiqiy regressiya chizig'ining haqiqiy qiyaligi, ya'ni bu parametr nolga teng bo'ladi degani, ya'ni bizda ushbu beta parametri nolga teng bo'ladi degani. Shunda bizning nol gipotezamiz aslida shu ko'rinishda tasvirlanadi, ya'ni aslida to'g'ri chiziq bo'lib, demak, tasvirlanadi. Shunday ko'rinishda tasvirlanadi. Agar biz bu yerda ijobiy chiziqli munosabatlar mavjudligiga shubha qilsak, u holda biz muqobil gipotezaga e'tibor qaratar ekanmiz. Ya'ni ushbu muqobil gipotezaga e'tibor beramiz. Va u beta katta 0 ekanligini ko'rsatadi. Beta katta 0 ekanligini ko'rsatadi. Yoki shu yerda chiziqli munosabatlar mavjudligiga shubha qilsak, uning ijobiy yoki salbiy ekanligini bilmasak, beta 0 ga teng emas deb aytishimiz mumkin. Ammo masala shartida u ijobiy chiziqli munosabat borligini payqaganligi to'g'risida aytib o'tilgan. Demak, bu beta katta 0 uning muqobil gipotezasi bo'lar ekan. Ana endi 0 gipotezani tekshirish uchun nima qilamiz? Biz B uchun statistika bilan bog'liq bo'lgan test statistikasini topamiz. Ya'ni B ni olamiz. Demak, ushbu B ni olamiz va B dan 0 gipotezada qabul qilingan qiyalikni ayiramiz. Ya'ni bizda hosil bo'ladi ushbu B ayrilgan bitta hosil bitta 0 hosil bo'ladi. Ana endi va endi regressiya chizig'i qiyaligining namunaviy taqsimotini standart og'ishiga bo'lamiz. Buni bo'lamiz standart og'ishiga. Demak, buni biz B ayrilgan bittani standart og'ishiga bo'lamiz, ya'ni B uchun. Va bu bizga Z statistikani beradi. Demak, bu bizga Z statistikani beradi. Endi muammo shundaki, biz namunaviy taqsimotning standart og'ishi nima ekanligini bilmaymiz. Ya'ni ushbu qiymatni biz bilmaymiz, ammo biz buni taxmin qilishimiz mumkin. Ya'ni biz, demak, uni shu tarzda yozib olamiz. Ya'ni keling, bu yerda biz yozib olamiz. B ayrilgan bitta 0 taqsim biz standart og'ish o'rniga namunaviy taqsimotning standart xatosini hisoblashimiz mumkin. Shunda biz standart xato B uchun deb yozib qo'yamiz. Avvalgi videolarda aytib o'tganimdek, agar biz standart og'ish o'rniga standart xatoni ishlatsak, bu bizda, demak, Z statistikaga emas, balki T statistikaga teng bo'ladi. Ya'ni bu T ga teng bo'ladi. Ana endi biz buni hisoblashga harakat qilamiz. Bu teng bo'ladi. Bizda B, demak, ko'rib turganingizdek, ushbu, demak, bu yerda berib o'tilgan B ning koeffitsienti 14.686. Buni yozib qo'yamiz. 14.686. Ana endi biz ayiramiz. Bitta bizda 0 ga teng ushbu holat uchun. Shuning uchun biz 0 deb yozib qo'yamiz va kasr chizig'i biz uni, demak, standart xatosi bu yerda ko'rib turganingizdek 13.329 ga teng bo'ladi. Va ushbu qiymatga bo'lamiz. 13.329 ga bo'lamiz. Va bu teng bo'ladi bizda 14.686 taqsim 13.329 ga teng bo'ladi. Va bizda savol: bosh to'plam burchak koeffitsienti 0 ga tengligini ko'rsatuvchi 0-chi gipotezani tekshirish uchun qo'llaniladigan statistik kriteriy qiymatni toping edi. Va biz buni, demak, hisoblab chiqib topdik. Ya'ni bu ushbu qiymatga teng ekan.